Ya ota bola вообще oshirib yuboryapsizlar, soxtalik bilinib qolyapti. Bo'ldi, qilinglar, iltimos. Nima deganing bu? Biz rostdan mehribonmiz, yeru ko'kka ushlamaymiz bir birimizni. San ham dadangga mehr ber. Davlatim, dadajonim deb aytchi mana. Aytchi. Unaqa narsa aytilmaydi-da. Arslon o'g'lim, issiqda chanqagansan. Muzdek kompot ochib qo'ydim, ichib ol jonim bolam. To'g'ri dada, chanqaganman. Lekin chanqog'imni sizni mehringiz bilan qondiraman. Kulib tursangiz bo'ldi dada. Dunyoni ostin ustun qilib yuboraman. Ana, ana. Rolingni ham eplab o'ynolmayapsan. Odamlar o'zi shubhalanyapti. Bir boshqa gap o'ylab top, bitta gap qaytaraverasan. Nima edi? Siz kulib tursangiz bo'ldi, dunyo ostin ustun qilib yuboraman dada. Ha, bir boshqa yangilik qilgin, yangi gap o'ylab top. Zo'ridan topaman endi. Lisonut tayrda o'qiymanda, необычный jumlalardan olaman. Ha, shunaqa qil. Bang.